Bismillah. Bu da halese silegi bu maşinede kılıngan işler hakkıda gəhbir otuşluk hareket kınamızı. O məni gəhbir otuşluk sizmi yaptı operatör ülkemizi. Operatör ülkemizi o da aslıca zahli bu maşinanı opiyalıp bizi şanç bildirin hakemizi bu hal alıyor hakemizi. Videolarını korup kildim. Çıralı kılıp bitirip yeriyle digen yedirli. Fakat yine şu Malibu barı ortasını diamond kıyken de stekan çıkın içken yedik. İçkenimizden ki az güneden ki şüphe yedik stekanı. Hazır şunu yaşla kotur verdik. Assalamu aleyküm. Sizlere hazır cin tarafını bilgi kılın yaşlı hakkında yapıp uçtuk ki hareket kınamızı. Şimdi sekin atkırıveniz kodamız. Atkırıveniz açıklıydı. Hop. Bu avtomobilni egalari asli Buxoroi Sharifdan bizani kuzatib istiqomat qiladigan joylari o'sha yerda ekan, tug'ilgan joylari, lekin yashash Toshkentda, lekin bizani o'sha Buxorodan kuzatib kelgan ekanlar, o'g'illari olib kelib otalarini mashinalarini bizga topshiruvdilar. Keyin otalari kelib bizga yaxshilab bitirib beringlar degan edilar, harakat qildik va Buxoroga bizani taklif qildilar. Mehmonga xudo xolasi borish niyatimiz bor. Ben bitti nesne iltimas kıldım. Buxoroda Aziz Khan degen katta ustoz borli. Şu imamlik qilarli Buxoroda. Ko'p internetlarda ularni amr ma'ruflarini eshitib, ulardan nasihatlarni olib, iloji boricha amal qilishga harakat qilamiz eslatmalariga. Ustozni qalban yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Ustoz nabodo bu video ustozga yetib borib qolsa, inshaalloh haqqimizga duo qilishlarini umid qilib qolamiz. Bu avtomobilga qilingan ishlarimizni kurgovoy tonirovka qilib berganmiz. Qora mashinaga qora tonirovka rostakasini yarashadi-da. Oldisin siz aytdingiz emas, oldi tonirovka bo'lsa, haqiqatan yarashadi. Bugun O'zbekistonda bolajonlar kuni bo'lgani uchun bolajonlarimizning kayfiyati tinch, osuda yurtimizda ko'tarilyapti. O'sha Next rahbarlari ushbu tadbirni tashkil qilib bolajonlarning kayfiyatini ko'tarishyapti. Bizni ham bu akamizdagi qilib bergan ishlarimiz yaxshi bitganidan kayfiyatimiz ko'tarilgan holatda sizlarga obzor qilishni davom etamiz. Tonirovkaning turlariga qarab, so'ngsiz zashitasi bor yo'qligiga qarab narxlar o'zgaraveradi. Vaqtingizga mana qilgan tonirovkamizni ko'rishingiz mumkin. Ichidan ko'rinishi juda ham tiniq, hech qanaqasiga qiynalmaydilar. Oldi yon oynasiga 70% li standartga javob berish 30 dan baland bo'ladi. Orqaga 100% yopishtirib berganmiz, luklariga ham yopishtirib berganmiz. Orqa farasini bitta chiroyli qilib olib qo'y, yoqadi-da shu fara bor. Optra fara o'rnatilgan. Optra farani narxi alohida, faqat orqa farani narxi hozirgi kunda O'zbekiston Toshkent shahrida 1-iyun bo'lsa, bugun o'rtacha hisobda 110 dollar atrofida bozorlarda sotilyapti. O'zining radnoy farasini taxminiy hisobda bozorda ko'payib ketganligi uchun 15 dollarga hisobi olib qolinadi. Chunki Gentra orqa fari, Rossiya orqa fari juda ham ko'payib ketgan, sotishga odamni so'daganlar qiynalyapti ko'pligidan. Shunaqa qilib, avtomobilga shu ishlarni qilganmiz, oldiga o'tadigan bo'lsak, ustunovka qilishli farani 40 ming so'm O'zbekiston Toshkent shahrida. Viloyatlarda bo'lishi mumkin arzonroq, lekin O'zbekiston Toshkent shahrida sal nisbatan qimmat bo'lishi mumkin. Amerikan kafari sunufga qilingan. Amerikan kafarani o'rtacha hisobda, hop, 340 dollar bo'lsa 110 dollar minus qiladigan bo'lsa, 230-240 dollarga oldi farani o'zini xarid qilishingiz mumkin. Unga qo'shimcha stiker olinadi. Stiker narxi o'rtacha hisobda 60 mingdan 80 ming so'mgacha O'zbekiston Toshkent shahrida sotiladi. Bliznesiga obязательно yaxshi lampochka qo'yish kerak bo'lsa, qo'yish kerak bo'ladi. Yaxshi LED-li modeli eng kamida Zimmer bo'lsa yaxshi bo'ladi. Narx o'rtacha hisobda 30 dollar atrofida sotiladi. Dalnisiga ham Zimmerli tusunovka qilganmiz. Uni narxi ham 30 dollar atrofida sotiladi. 60 dollarga lampochka faradan keyin yana ham rasod qilasizlar, lampochka olasizlar va o'sha 5-7 dollar atrofida shteker olasizlar. Buni oldini o'zini tumankasiga, bliznesiga, dalnisiga LED-lari bilan ustunovkasini o'zi xolisi 150 ming so'mga bitadi. Kesakli fara ham bor, LED-lar ham bor, ustunovka xizmati ham bitta joyda ishingiz bitib ketadi. Yana qaytarib o'tamiz, ko'pchilik kommentariyada bizani manzilimizdan so'rashadi. Bizani manzil hozirgi kunda 4 oy davomida
adashmasam 6 oy davomida O'zbekiston Toshkent shahri Yakkasaroy tumani Next Mall Targ'ov sentrida ko'ngilochar maskanda joylashgan. Unda Next stansiyasiga kirilsa 5 etajli parkovka bor. 5 etajli parkovkani 1-chi etajda joylashgan. 5 etaj emas, 6 etaj. Keyin bolajonlar bilan kelsanglar, xudo xolasa ko'ngilochar maskan har nima bor. Kayfiyat ko'tarishli uchun. Endi marhamat. Oo, vashi tez bola ekansan, san bola o'g'ri. Krilosiga amerikancha pavrotni ustunovka qilingan, narxi 100 ming so'm atrofida, bezdan zo'r qilib, chotki qilib, qimillamaydigan yog'li ustunovka qilib berishdi. Bizda 30 ming so'm. Marhamat saloniga. Siz ruldan o'tirib olasizmi yoki naryodan o'tirib olasizmi? Marhamat. Ijodga xalaqit berishun keldingmi? Ha. Evakor poliklari tashalgan, Kardinar brendi yopishtirilgan evakor poliklari. Bunaqa poliklar o'rtacha hisobda 450 ming so'm atrofida sotiladi, mana sizlarga ko'rsatib berishlik uchun mana. Qizcham turadi, juda ham chiroyli turadi. Sal orqaro tortib qo'ysa joyiga joylashadi. O'zi tegida buni yopishadigan narsalari bo'ladi. Ma'nida o'sha titilib ketmasligi uchun temir qo'yilgan bo'ladi. Oyoq tegadigan, tovon tegadigan joy hisoblanadi. Narxini yana eslatib o'tamiz, 450 ming so'm atrofida sotiladi. Mali bu 2 rul ustunovka qilingan, originali, yaxshi sifati zo'ri, magnitofonli ulangan, signalli ulangan, hammasi ishlaydi, hammasi cho'tki. Dalniy ham harakat qiladigan ulab qo'yganmiz, tiptronikiga orqasiga, bu yog'iga magnitofonni baland past qiladigan funksiyalari hammasi ishlatilgan. Rulni narxi hozirgi kunda o'rtacha hisobda 230 dollar atrofida bozorlarda sotiladi. Agar bu rulga Gentra avtomobili bo'ladigan bo'lsa, luklari ulanadigan bo'lsa 350 ming so'm ustunovka qilib beramiz. Luk ulanmaydigan bo'lsa faqatgina magnitofonni ishlatib, signal dalnini uradigan ulab berishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa 250 ming so'mga o'rnatib beramiz. 230 dollarga narsa sotib olasizlar yoki 250 ming so'mga yoki 350 ming so'mga o'rnattirasizlar. O'rtasiga har doimgidek eng trend deb o'tgan Malibu 2 barri full premier lada Malibu premier lada chiqadigan barini ustunovka qilib berganmiz. Bu bozorlarda sotilish narxi 350 dollar atrofida sotiladi. Elektronli motorchi obvezatelni olsangiz yaxshi bo'ladi. Elektronli motorchi rushnoyi mexanikasi olib tashlanib, elektronli motorchi qotiriladi va parkovka knopkasi ulanadi. Tormozni bosib parkovkani bitta ko'tarsa rushnoy ko'tariladi. Tormozni bosib parkovka knopkasini bitta tushirsa rushnoy tushadi. Elektronli motorchi orqali ishlaydi. Navodo GCD'dan chiqib qolib, drift, ya'ni yuradigan holatga qo'yib turib, gazni bitta bossangiz, motorchik avtomatikski, Malibu Captiva'larga o'xshab, Inamarka'larga o'xshab o'zi tushadi. Xullas, motorchini narxi o'rtacha hisobda platasi bilan 45 dollar, 350 dollar bar, 45 dollar elektronli motorchi platasi bilan 395 dollar bo'ladi. 10 dollarga abagrev ishlashligi uchun, mana bu narsa yonib, abagrev qizishligi uchun unga ham alohida plata olinadi. Hopshi hisobda 405 dollarga narsa xarid qolasizlar. Biz uni 130 dollarga ustunovka qilamiz. Shunda 535 dollarda hozir bugun 1 iyun bo'lsa, bugungi kunni narx aytayapman. Bugungi kunning narxini aytayapman. 535 dollarga Malibu bar Gentra'ga faqat paydo bo'ladi. Faqatgina ozgina muddatdan keyin. Shunaqa gaplar, bezprovodni zaryadkalari bo'ladi, 3ta knopkasi bo'ladi. Mana bu yerga mashinani sirpanish rasmi qo'yilgan off deb yozilganiga winter knopka ustunovka qilganmiz. Winter o'sha sirg'anadigan joylarda, sirpanadigan joylarda, balandlik pastliklarda foydasi tegadi. Mashina o'sha sirg'anishligini oldini olib turadigan funksiya hisoblanadi. Gentra bu narsa bor. Ichi keng bo'ladi, ichida narsalar bor ekan, bezprovodni zaryadkalari bo'ladi. Mana shu to'liq ma'lumot berdik. Shunaqa qilib bunga magnitofon chiqqanmidi, chiqmaganmidi esimda yo'q, lekin magnitofonning narxi hozirgi kunda 140 dollar atrofida, 140 dollar deya zavodskoy shtatli magnitofonlarni, yengilarini, yechilganlari sotiladi. Buni ustunovka qilib berishda 70 ming so'm belgilangan. O'rtasini ham lekin Malibu 2 barri lotka deyiladi. O'rtasi qayiqqa o'xshagan joyi bo'ladi. Shuning uchun lotka deymiz biz ustalar. Buni Diamond Accompany qilib berganmiz. Bunaqa xizmat alohida 20 dollar bo'ladi.
antiradar ustunovka qilganmiz. Bitta tepaga kamerani ko'chirib yuboramiz. Antiradar 7500 ne online deyiladi. 7500 X-Scope modeli ustunovka qilingan. Yaxshi, O'zbekistondagi eng ko'p sotilayotgan antiradarlardan hisoblanadi. Sifati zo'r hisoblanadi. Men o'zim ham o'zim avtomobillarimda ushbu antiradarlarni qo'yib foydalanganman. Foydasi juda ham ko'p degan. 130 dolar atrofida, 135 dolar atrofida butun O'zbekiston bo'ylab sotiladi. Kesinlikle bu narsa bizda bor. Xudo xolasa bizdan xarid qilib avtomobilingizga 50 ming so'mga ustunovka qildirsangiz bo'ladi. Prashivkasi, GPS'ini hammasini bittada qilib beramiz xudo xolasa. 909 modelidagi signalizatsiya ustunovka qilingan. Juda ham yaxshi hisoblanadi. Swift No ekran hisoblanadi. Sedan avtomobillariga qo'ysa, displeyda sedan avtomobilini tanlab qo'ysa bo'ladi. Hatchback bo'lsa hatchback, crossover bo'lsa crossoverni tanlab qo'ysangiz bo'ladi. Ochadi, yopadi, zavod qiladi. Laboviy datchiklariga kod qo'ysangiz, nobodoga pager ichida qolib ketsa, laboviy datchikdagi qo'yilgan kodni terib ochib olsangiz bo'ladi. Qulaylik taraflari juda ham ko'p. Kitobida 1.5 km, 2 km rastenadan olishligi yozilgan, lekin o'rtacha hisobda O'zbekistonda 1 km rastenadan masofadan oladi bu narsa. Endi 1 km zo'r rezultat. Uzoqda bo'lsa ham mashina ushlab turasizlar, o'rtadagi knopkani mashina zavod bo'ladi. Sizlarga kelguningizcha yozda konditsioner muzli bo'lib turadi. Salom. Qishda bo'lsa pechka yoqib qo'ysangiz, mashina issiq bo'lib turadi. Issiq mashinaga faqat o'tirasizlar. Mana buni yoqib qo'yib tushib ketsangiz, abagrev ham qizib turadi. Shunaqa qilib qulaylik taraflari juda ko'p. Telematika bilan ishlataman degan akalarimiz diqqatiga Starline yoki Pandora'ni tavsiya qilamiz. Yoki menga hamyon bopro ishlashi zo'r, jaydara signalizatsiya kerak desangiz, Magicar'ni tavsiya qilamiz. 909 modeli hozirgi kunda trend kechib qotgan model hisoblanadi. Dizayn jihatidan juda ham chiroyli hisoblanadi. Batareykada emas, zaryadkada ishlaydi. Batareykasi tugab qoldi, yo'q emas, zaryadkani qancha qolganligini ekranda ko'rsatib turadi displeyda. Zaryadkiga Android zaryadkida qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, yana nima demoqchi edim? Narxi 215 dollar atrofida sotiladi. Kesinglikle do'konimizda mavjud. Ve lük datçı alakıda 7 dolar satıladı. Lük açı kop gitse, nabada pultdan yapsaydı, avtomatik tarzda vuuup eti yapıladı. Ve turtta aynası ketme ket kota arışlılığı için sakı blok deyildi. Ustalarına telede sakı blok koysaydı, bitti. Kılıp aynalı kota arışlıladı. Hizmet hakkımızdan ozu 200 min son belgelengen centri avtomobillerine. Bunu opsiya xarid qilishingizda 227 dollarga Magicar sotib olasizlar. Biz 1 yil kafolati bilan ustunovka qilib beramiz. Magicar o'ziga dillerlar, ofitsialni dillerlar 2 yil kafolat bergan. 2 yil ichida har qanaqa muammo bo'lsa bepulga hal qilib berishadi. Antiradarga 2 yil garantiya beriladi. Mana o'zim antiradar olib berdim. Endi o'zimni mashinamga qo'yganimda issiq o'tib ketdimi, displey sal pirlab qoldi. Shunda ovoruvdi dillerlariga akalarimizni Sergelidagi Adham aka degan inson tarqatadi. Bizni yaxshi taniymiz u odamni. Umrlaridan baraka topsin, ishlariga baraka tilab qolamiz. Yaqin qadrdon, chunki men yosh bo'lib, stengida usta bo'lishga harakat qilib yurgan paytlarim ularning do'konlaridan ish olib ishlaganmiz. Neonline'ni butun O'zbekistonga tarqatadilar. Shunda olib borishdi Muhammad aka antiradarlari deb topshirishdi. 2 soat ichida, 1.5 soat ichida ishimni hal qilib, GPS'larni, programmalarni urib hal qilib berishdi. Xullas, har birta xarid qilgan narsalarni deyarli hammasini garantiyasi bo'ladi. Bizani ham, ishimizni ham garantiyasi bo'ladi. Faqat garantiya bitta narsa bo'ladi. O'sha berilgan garantiya davomida aynan bizani servisdagi bolalarni joni salomat bo'lsa, shu davr ichida, 1 yil vaqt ichida har qanaqa xizmatimizni ishini tekinga hal qilib beramiz. E'tibor uchun rahmat. Operator bola charchab qolmadingizmi jigarim? Umringizdan baraka toping. Duo qilib qo'yinglar, ismi Shahzod. Juda ham videoda kassasining chiqishligi uchun xizmat qilayotgan bolalardan bittasi hisoblanadi. Kelajakda ko'p narsa harakat qilamiz. Duo qilsanglar, men ustalardan shu fursatdan foydalanib uzr so'rayman. Qanaqa ustalardan? Sidqidildan bizani hunarni o'rganmoqchi bo'lgan ustalardan uzr so'rayman. Shahzodda ham aybi juda ko'p. Chunki tezroq institutni bitirish kerak edi. Imtihonlarni mana alhamdulillah bugun oxirgisini topshirdi. Alloh xayrli qilsin. Keyingi kurslarga yaxshi o'tib olib, endi yozda xudo xolasa gazini bosamiz. Hunarni o'rgatishni davom etamiz. Men niyat qilganman mana shu 3 oyda o'zimni bilgan narsalarimni hammasini YouTube platformasiga, internet tarmoqlariga qo'yib boraman. Sizlar hunarni o'rganasizlar, ota-onalaringizning duosini olsanglar, ustozlaringizning duosini olsanglar, xudo xolasa kelajakda O'zbekiston rosta tezroq rivojlanib ketadi. Hamma o'zini ishini sidqidildan, fisa billah, Alloh roziligi uchun qilsa agar. Hammaga sog'lik, salomatlik,
Jonning sog bo'lsa, ko'p gapira olganmisan, jahlingni chiqmasin, lekin men prosta mashinani obzor qilib, o'zimni bitgan ishimni, endi o'zim emas, akalarim, ustozlarim qilgan ishlarini obzor qilib mazza qilaman. Ayniqsa operator yaxshi bo'lsa, undan ham mazza ko'radi odam. Sog' bo'linglar, rahmat.